Tadam! Yana iPhone, Ulug' aka, yaqinda beruvdingiz-u. Bu hammasichi seni yaxshi ko'rganimdan. Keyin xijolat qilyapsiz, uyga hadeb gul yuboravermang. Qayerga qo'yishni bilmayapman to'lib ketganidan. San xursand bo'lsang, men ham xursand bo'laman. Ulug' aka, shuni oyog'imni artib olsam maylimi? Boshqa salfetka bor, ol. Elaro Baby. Yaponiya texnologiyalari asosida Xitoyda ishlab chiqariladigan premium taglik. Ya san mani noto'g'ri tushunyapsan. Bu akam bolalariga allergiya bermaydi, namlikni yaxshi ushlab turadi o'zida. Endi baxtimni topdim deganimda mani ham yosh bola qildingiz, Ulug' aka. Ha, unaqa emas. Akangiz bolasi qandoq? Yaqinda tug'ildi. Yaqinda tug'ilgan chaqaloq 4 razmer taqadi, to'g'rimi? Yo'q, yaqinda magazindan oldim. Endi oshirib yubordingiz, Ulug' aka. Buni Uzum Marketdan zakaz qilasiz. Xullas, bo'ldi, отношения ni tugata qolaylik. Mayli, nima desang shu. Aniqmi fikring? Ha. Unda mana bu telefon ol bu yoqqa. Mana eski telefoningni ham men olib berganman. Подарок qilgan mashinamni ham berib qo'y. Bo'pti senga. Ulug' aka, to'xtang. Aniq akalaringizni bolalariga. Akalarim emas, akamni bolalariga. O'zicha man sizni shunaqa yaxshi ko'raman, sizga shunaqa ishonaman. Man ishondim akangizni bolasi. And I would not like a baby.